Joriy yilda 37 davlat qurolli kuchlari ishtirok etgan xalqaro armiya o'yinlarida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining 21 ta jamoasi mamlakatimiz sharafini munosib himoya qildi. Vatanimiz bayrog'i dunyoning 12 ta davlat hududida o'tkazilgan nufuzli musobaqada ko'p bora yuqori xilpiradi. O'zbekiston bu yil har qachongidan da baland natijalar ko'rsatib, umum jamoa hisobida 2-chi o'rinni egalladi. Albatta bu tarixiy g'alaba. Poytaxtimizdagi g'alaba bog'i. Bu yerda Army 2022 xalqaro armiya o'yinlarining g'oliblarini tantanali taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Ijozatingiz bilan taqdirlash marosimini ochiq deb e'lon qilamiz. Mamlakatimizning barcha vazirlik va idoralari vakillari, harbiy attashelar hamda keng jamoatchilik ishtirok etgan marosimda O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vaziri general-leytenant Bahodir Qurbonov ishtirokchilarni muborakbod etdi. Mard va jasur askarlarimiz, muhtaram prezidentimiz va xalqimizning yuksak ishonchini oqlab, mamlakatimizga ishonchli g'alabani olib keldilar. Bizning harbiy xizmatchilarimiz yangi O'zbekistonning yangi armiyasi qanchalik qudratli ekanini yana bir bor xalqaro maydonlarda isbotlashdi. Albatta, bunda erishilgan ulkan yutuqlarimiz hech shubhasiz so'nggi yillarda Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni Shavkat Miramonovich Mirziyoyev boshchiliklarida milliy armiyamizda amalga oshirilgan keng ko'lamli islohotlar natijasidir. G'alaba muborak bo'lsin aziz do'stlar. Rahmat. O'zbekiston! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston joni! Askar! O'zbekiston o'g'loniman! Ona vatan qalqoniman! Qonimda ulug' qon, bobomdir sohib turon! Mardligi menga meros! Men g'olib, men kuchli! Men g'olib, men kuchli, men g'olib, men kuchli. Jonim fido, O'zbekiston. Jonim fido, O'zbekiston. Jonim fido, O'zbekiston. Musobaqaga tushgan borki g'alabaga intiladi. Raqobatni esa puxta tayyorgarlik, tinimsiz mashg'ulotlar va g'oliblik uchun kuchli ishtiyoq orqali yengib o'tish mumkin. Army 2022 xalqaro armiya o'yinlarida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi jamoalari o'ziga bo'lgan qat'iy ishonch, iroda va matonat orqali yuqori o'rinlarga, haqli e'tiroflarga sazovor bo'lishdi. Milliy armiyamiz sharafini munosib himoya qila olgan zafarli odimlari bilan istiqlolimizning 31 yillik tantanalariga o'ziga xos sovg'a hozirlagan g'olib jamoalar belgilangan xizmat muddatidan oldin navbatdagi harbiy unvonlar bilan taqdirlandi. Qurolsoz usta jamoasida ishtirok etib, jamoamiz bilan 6 ta rekord qayd etdik. Muddatidan oldin navbatdagi katta leytenant unvonini oldim. Bu menga juda ham bir katta mas'uliyat yuklaydi. Bundan keyin ham men o'z bor kuch g'ayratimni, chijovatimni safarbar etib xizmat qilaman deb va'da beraman.
Ta'kidlash joizki, mamlakatimiz mezbonlik qilgan qurolsoz usta, xavfsiz muhit, sodiq do'st, yo'l patruli, dala oshxonasi va Venesuelada o'tkazilgan merganlar marrasi musobaqalarida harbiylarimiz tomonidan shohsupaning eng yuqori pog'onalari egallangani xalqimizga katta xursandchilik, ko'tarinki ruh bag'ishladi. Armiya xalqaro o'yinlarida O'zbekiston jamoalarining faxrli ikkinchi o'rinni olganligi bizning armiyamizda xizmat qilayotgan o'g'lonlarimizning yanada mardligini, jasoratligini butun dunyoga namoyish etishdi. Bu albatta hurmatli prezidentimizning bizning milliy armiyamizga bo'lgan e'tiborlari. Ona sifatida bugun men vatan uchun fido bo'lishdik. Ongi-ongiga singdirilgan mana shunday vatanparvar yoshlardan iborat armiyadan faxrlanaman. Qarangki, bu tasodif emasligi bu yil ham isbotini topdi. Ularni hammasi nimadan? Mudofaa tizimida ham katta islohotlar qildik. Mana bugun ularning hammasining natijasi bo'lib turibdi. Biz harbiylarimiz yonida doim kamarbasta bo'lishimiz kerak. Dunyo armiyalarining kuch-qudrati namoyon bo'lgan Army 2022 bellashuvlarida Mudofa vazirligining Elbrus halqasi, qo'shinlar razvedkasi a'lochisi, harbiy tibbiy estafeta, harbiy ralli, muhandis formulasi, ishonchli qabul, qutb yulduzi, otliq marafon, desant vizvodi jamoalari faxrli ikkinchi o'rinni egalladi. Professional merganlar musobaqasiga borib, jamoamiz bilan qatnashdik. Bunda yakkalik, juftlik hamda jamoaviy shartlar bo'lib o'tdi. Bizning komandamiz lider, nashnoy dazor hamda hamkorlik mashqlarida o'zlarining rekord natijalarini qayd etdi. Avto zirhli tank texnika ustasi, professional mergan, armiya taktik o'qchisi, Meridian hamda Sayan yurishi jamoalari esa 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Armiya taktik o'qchi Qozog'iston Respublikasida bo'lib o'tdi bu musobaqada. Bunda 10 ta davlat ichida yuqori saviyada ishtirok etdik va Xitoy, Belarus, Rossiya Federatsiyasi kabi kuchli davlat jamoalari bor edi, lekin ularni biz ortda qoldirib 3-chi o'rinni egalladik. Eng muhimi, bellashuvlar davomida mart va jasur harbiylarimiz tomonidan 22 ta rekord natijalar ham qayd etildi. Qozog'iston jamoasida beretta pistoletini aniqlikka otishda 47 ball to'plab rekord natija qayd etdim. Bu rekord natija erishdi. Avvalambor tayyorgarlik davrida harbiy xizmatchilarni o'z ustida mukammal ishlashi yordam berdi deb o'ylayman. Musobaqa juda ham shiddatli va keskin o'tdi. Biz musobaqa davomida o'zimizni malakamizga ishongan holda yuqori natijalarni ko'rsatdik. Mamlakatimiz vakillarining umumjamoa hisobidagi yuqori natijasi bugun harbiy libosda qo'rto kutturgan yurt posbonlarimiz Shiroq, Spitamen, Tomaris, Jaloliddin Manguberdi, Temur Malik, Amir Temur, Bobur kabi ajdodlarimizning munosib vorisi ekanliklarini xalqaro maydonda isbotladi. Tadbir davomida 2-chi va 3-chi o'rinlarni qo'lga kiritgan jamoalarga ham birin-ketin mukofotlar tantanali ravishda topshirildi. Республики Узбекистан. Команда Узбекистана очень качественно подготовлена к конкурсу этого года. Ta'kidlash kerakki, armiya o'yinlarining nufuzli musobaqalaridan biri bu tank biatlonidir. Vakillarimiz eng kuchli jamoalarni o'zida birlashtirgan mazkur musobaqaning 1-divizionida murosasiz kurash olib bordi. Taqdirlash marosimida bahslarda finalgacha borgan tankchilarimiz ham munosib rag'batlantirildi. O'zbekiston Respublikasiga salomat bo'lsin. Mana shu vatanparvarlik, g'alabaga intilishi, chidamligi o'zbek askarining timsolida turibdi. Bilagingizdagi kuch sizni ko'zingizdagi ishonch bilan ifodalanadi. Eng qudratli askar bu o'zbek askari. O'zbek askariga shon-sharaflar.
Taraqqiyot sari intilayotgan yangi O'zbekistonga yangi zafarlar munosib. Harbiylarimizning qo'lga kiritgan g'alabalari esa so'nggi yillarda davlatimiz rahbari boshchiligida mudofaa tizimida olib borilayotgan tub islohotlarning amaliy ifodasidir. Marosim davomida taniqli san'atkorlar, Qurolli kuchlar markaziy ashula va raqs ansambli ijodkorlarining ona vatan, sevgi, muhabbat, do'stlik, jasorat va fidoilik kabi tushunchalarni tarannum etuvchi kuy qo'shiqlari yangradi. Vatan tinchligi, sarhadlarimiz daxlsizligini ko'z qorachiqdek asrashni o'zining eng oliy sharafli burchi deb bilgan vatanparvar, fidoi va jasur harbiy xizmatchilarimiz esa kelgusida yurtimiz davrig'ini bundan-da yuqoriga ko'tarishiga tilakdoshmiz. G'alaba muborak bo'lsin, aziz vatan himoyachilari.